Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. MTV da yana bola tildan va men Ruxshon. Biz boshladik. Dilrabo kuch ko'payib ketsa nima qilish kerak? Kuchanamizgina ketqizish kerak. Qanday qilib ketqizsa bo'ladi? Yugurmasdan, sport qilmasdan va unaqa ko'p o'qimasdan. Juda yaxshi. Dilrabo, tog'ni tepasiga chiqib nima qilish kerak? Kimdir chaqirish kerak yordamga. Tog'ni tepasida kim ham eshitadi? Telefon qilish kerak. Oxirgi ko'rgan tushingizni aytib bering. Bugun ko'rgan tushim esimda yo'q. Kechqurun urus ko'rib yotamiz, urus yarmi. Tushingi keldi. Kim bilan urus ko'rib yotasiz? Ayim bilan. Imron tog'ni tepasiga chiqib nima qilish kerak? Charchab ketadi. Tepasi og'ir. Keyin nima qiladi? Charchab qoladi, tushib ketadi yerga. Tepaga qarasa nima ko'rinadi Imron? Hech nima ko'rmaydi. Просто bulut ko'radi. Tog'ni tepasiga chiqib nima qilish kerak Islom? Bangalat kerak. Nima bangalat kerak? Nimaga? O'zi keyin bu pechamani keyin o'tkazaman osmonga. Bangalat siz qana qilib osmonga uchib ketasiz? O'zim motorim bor, o'tkazaman. Xom go'sht yesa nima bo'ladi? O'zi otishadi. Go'sht chishorasi kirib qolsa nima qilish kerak? O'lish kerak fenda. Fenda? Qana qilib fenda olsa bo'ladi go'sht? Ani bozlangi yoqib olish kerak. Ot qana qovoz chiqaradi? Echkichi? Be. Qo'ychi? Ba. Eshakchi? Chizga nima qildi chizga? Shunda. Chunki u batareya yutib olganda. Keyin nima bo'lgan? Keyin chiqib ketganda tishimni sindirib ketgan. Batareyani nega o'zingizga solgansiz? Yoshligimda. Yoshligingizda hozir necha yoshsiz? Nechasi? Etudlar. Kap katta bola yoshni ayta olmaydimi? Esimdan chiqib qoladi hamma narsa. Men bu paytida men hamma narsani bilardim. Mana. Bu hech qachon dars qilmagan. Dilrabo, o'zi bugun bu yerga nega kelganingizni bilasizmi? Televizorda chiqish uchun. Yo'q. Bugun siz oyiz menga iltimos qildilar. Shu Dilraboni sochi juda ham uzun bo'lib ketdi. Iltimos, sochini kalga olib qo'ying deb iltimos qildilar. Men o'zim ola olmayapman dedilar. Menda kal bo'lsa xohlamayman. Bo'pti, unda ashlatib berasiz. Sochingizni kalga olmaymiz. Chiroyli ashlatib berasiz unda. Bo'pti. Jajji chikko chik Ko'sekin qadam bussadi, emaklarim choppadi, bilmin qayga shoshadi, uyg'otadi. Chikko, chikko, chikko. O'zi yaqinda oldiganman sochimni. Mayli, yana bitta olaylik. Shilekin yostanam. Yaqinroq keling. Olaveringmi? O'zi olingan-ku. Olinmagan mana sochingiz o'sib yotibdi. Yoki ashlatib berasizmi? Ashlatib beraman. Aytib bering unda. Men vapsi maladets. Stemalagatiga vapsi maladets. Vapsi maladets. Azgina oli sochingizni. Olingan-ku o'zi qiyin bo'lib ketadi. Adam qiyin charchab ketgan odam oyallar. Bo'pti, bo'lmasam bitta qattiq baqirib bering. A
Agar siz ham farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.